Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod akademiyasining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda ajib mavzu xususida so'zlashamiz. Hozir kamina Registon maydonining orqa hovlisida o'tiribdi. Bugungi suhbatimiz Registon maydonida qad rostlab turgan Sherdor madrasasidagi ramziy timsollarning falsafasiga bag'ishlanadi. Qadimdan bizning ajdodlarimiz go'zallikni sevishgan va mana shu go'zallik bilan o'zining qurajak binolarini bezashgan va mana shu go'zallik taronasi asrlar mobaynida Registon maydonida o'zining yoqimli kuyini taratib turibdi. Bugun mana shu kuydan qisman bo'lsa-da bahramand bo'lamiz. Avvalo suhbatimizning avvalida Registon maydonining chap tomonida qad rostlab turgan Sherdor madrasasini yuqori qismini hamma ko'rgan bo'lsa kerak. U yerda sher, ohu hamda quyosh ramzlari tasvirlangan. Mana shu ramzlarning barchasi qanday ma'no anglatadi degan savol hammani o'yga toldirishi mumkin. Registon maydonida gidlik qiluvchi insonlarning ko'pchiligi quyidagicha fikrni bildirib o'tishadi. Bu yerda sher talaba, quyosh ustoz va ohu ilm ramzi, ya'ni o'quvchilar ustozini yelkalariga ko'tarib, hurmatini joyiga qo'ygan holatda ilmning ortidan quvishadi, sherning baquvvatligi esa talabalarning ilmda kuchli ekanligini anglatadi degan ma'noni aytishadi. Lekin aslida buning ramziy ma'nosi o'ta kuchli bo'lib, bundan juda ham ko'plab ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Unday bo'lsa, videoning asosiy qismini boshladik. Beshtoqning yuqori qismida sher, quyosh va ohuning ramziy ma'nolari quyidagilardan iborat. Sherning tanasiga e'tibor bersangiz, boshi sherning bosh shaklida, tanasi esa yo'lbars shaklida olingan. Sherning boshi olinishining sababi sherning ramziy ma'nosi insonning kuch-quvvatga to'la ekanligini, ayniqsa erkak sherning boshi olinganligi shu har jabhada ustunlikni anglatadi. Yo'lbars tanasining olinishi esa bu ramziy ma'noda epchillikni bildiradi va har jabhada epchillik va ustunlik, har jabhada olg'a borishlik bilan hamohang ravishda ma'no anglatadi. Bundan tashqari yo'lbars burchni, sher esa shu yo'lbarsdan hayvon yelini va sherning boshi esa burchni bildiradi. Bundan kelib chiqadiki, yallangtush bahodir, ya'ni olchin urug'idan bo'lmish Registon maydonidagi Tilla qori madrasasi va Sherdor madrasasining ijodkori Yallangtush Bahodir Asad burji ostida yo'lbars yilida tug'ilgan degan xulosaga kelishimiz mumkin. Buni hozirgi yil sanasi bo'ylab ayirib chiqsak, hozirgi vaqtdan ayirib hisoblasak, Sherdor madrasasi qurilgan yil 1619-yilda Yallangtush Bahodirning 41 yoshda bo'lganligi aniq bo'ladi va uning tug'ilgan sanasini bilishligimiz uchun biz sherga murojaat qilamiz. Asad burji hisobi bo'yicha burj 25 iyul va adashmasam 23 iyuldan to 23 avgustgacha astrologiya fani bo'yicha sher burji hisoblansa, demak mana shu 30 kun oralig'ida Yallangtush Bahodir tug'ilgan degan taxmin olishimiz mumkin. Uni aniq qaysi sanada tug'ilganligini bilishimiz uchun esa sherning bosh qismiga diqqat bilan qarasak, 30 kunlik hisobda hisoblab chiqsak, matematik amallarni amalga oshirib, buni astrologiyada o'qiyotganlar juda yaxshi bilishadi. Bunda 15 sana kelib chiqadi. Demak, Yallangtush Bahodir 1578 yil 15 avgustda tug'ilgan degan xulosani keltirib o'tishimiz mumkin. 1619 yilda esa u kishi 41 yoshda bo'lganlar. Balki matematik xato qilgandirman. 1619 yilda 41 yoshda bo'lganligi 100% aniq. Bundan tashqari sher va yo'lbarsning tasviri kelishi Yallangtush Bahodirning har jabhada ustunligini va uning epchil harakat qilishligi va to'g'ri qaror chiqara olishligini yanada akslantiradi. Yo'lbars sanasidagi oq qora chiziqlar hayotdagi ezgulik va yaxshi yomonlik o'rtasidagi jangni ifoda etadi.
Sherning boshi kelgan joyda holning misoliga e'tibor bergan bo'lsangiz, e'tibor bilan qarasangiz bir dona hol bor sherning yuza qismida. Ana shu hol simmetrik shaklda tasvirlangan. Bu holning simmetrik shaklda tasvirlanganligining ma'nosi insonning qalbi va uning qiladigan amali bir degan ma'noni ifodalaydi. Sherning yo'lbars tanali sherning ustki qismida quyosh tasvirlangan. Quyoshning ramziy ma'nosi ilm ziyoni anglatadi va u yovuzlikni daf qiluvchi bir kuch timsol o'laroq tasvirlangan. Tasvirda e'tibor bergan bo'lsangiz, yo'lbars tanali sher ohuning ortidan quvmoqda va bu yovuzlik timsoli deb atasak, ohuning orqasidan qo'yayotgan yovuzlik ramzini quyoshning ziyo nurlari taratib, mana shu yovuzlikni bartaraf qilish ramzi o'laroq kelmoqda. Yo'lbarsning tanasiga e'tibor qilsangiz, uning tirnoqlari tasvirlangan. Bu yerdagi ramziy ma'no hayotning, dunyo hayotining tirnoqchalik ham yaratganning oldida qadri yo'qligi va chap oyoqlariga e'tibor bersangiz, yo'lbarsning tirnog'i tasvirlanmagan. Bundagi ma'no esa bir kam dunyo hayot ramzi, ya'ni dunyoning bir kamligi, to'la to'kis emasligini tasviri kelgan. Yo'lbars oyoqlarining baquvvatligi esa kishining kuch-quvvatiga ramz o'laroq kelmoqda. Ohu ramzi esa bu yerda bir necha xil ma'nolarni ifodalaydi. Uning kuchsizligining ramzi u birinchidan kuchsizlik ramzini ifodalaydi va ikkinchidan ilm ramzini ifoda etib kelmoqda. Ya'ni kuchga to'lgan, ilmda tengi yo'q bo'lgan kishilar ohuning orqasidan, ya'ni bilim ma'rifatning orqasidan quvadi degan ramz mujassamdir. Bu yerda yana komillikka eltish ramzi ifodasi kelgan, ya'ni komillikning islom tasavvuf olamida 4 bosqichi bor. Ya'ni birinchi bosqich bu yerda insonni ifoda etgan yo'lbars tanali sher, ikkinchisi esa quyosh, ikkinchisi ohu, uchinchisi quyosh va to'rtinchisi namoyon tasviri kelgan. Bu yerda sher inson tasviri, ohu ilmu ma'rifat tasviri, quyosh ilmi ziyo tasviri va namoyon esa komillikning eng so'nggi bosqichi, insonning kamolatga yetganligini bosqichi ifodalanadi. Namoyonda e'tibor bersangiz, yashil va zarg'aldoq tilla ranglar bilan tasvirlangan. Yashillik bu yerda iymon ramzi va valiylikni ifodalaydi va oltin sarg'ish timsol esa insonning kamolatga yetganligining ifodasi o'laroq kelmoqda. Mana shu aytilgan yuqoridagi ma'lumotlar Sherdor madrasasida necha asrlardan beri o'zining go'zalligini olamga baxshida etib kelayotganligining qisqa bir majoziy tasviri ifodasidir. Ushbu ma'lumotlar Abdujabbor ismli kishining o'rganish tadqiqotlari asosida keltirgan xulosalar asosida olindi. Abdujabbor ismli kishi 19. asrda yashab o'tgan shaxslardan hisoblanadi va bu kishi Sherdor madrasasidagi mana shu birgina o'zbek so'mining 500 so'mida tasvirlangan timsol va peshtoqdagi tasvirni ramziy ma'nolarini ifoda etib kelgan. Bu narsani siz to'la to'kis bilib olishligingiz uchun fiziya, genomika, astrologiya, din, tasavvuf, islom aqidasi va boshqa ko'plab astrologiya kabi fanlarni bilishligingiz kerak. Ana o'shandagina sizga mana shu madrasalarda madrasalarning devorlarida tasvirlangan majoziy ramzlarni, bobolarimiz qanday ma'noni ifodalamoqchi bo'lganliklarini to'la to'kis bilib olishligingiz mumkin. Bizning bobolarimiz go'zallikni sevishgan. Islomda ta'kidlanganidek, Alloh go'zallikni sevadi. So'z gapiga monand ravishda har bir ishlarini go'zal qilishgan va ular mana shu ramzlar orqali bir-birlari bilan so'zsiz gaplashganlar. Shunday qilib, bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.